talpingandek quyoshi oyga, irmoq kabi oshiqib soyga, intilaman siz turgan joyga, doim sizga muhtojman ona. Boshim tegsa yulduzlarga ham, nur ulashsam kunduzlarga ham, yonim to'lsa gul yuzlarga ham, doim sizga muhtojman ona. Mehringizni yo'qdir qiyosi, so'zingizda olam ziyosi, o'rningizni bosmas dunyosi, doim sizga muhtojman ona. Dardim bo'lsa dorim siz dorim, haqdan baxtim so'ragan zorim, yoshmanmi yo sochimda qorim, doim sizga muhtojman ona. Taskin topar yoningizda dil, yiroq ketsam sig'mas unga qil, e'zozlaydi nomingizni til, doim sizga muhtojman ona.